hamma gapirayotgan gapim bu 700 foizli demak haqiqat. Qandaydir bir ayollarni deymizmi, erkaklarni noqulay holatlarini ko'rishga juda ishtiyoqimiz balandda. Men albatta telefonni jinnisi bo'lib, men mazza qilib o'sha telefonni undan ko'ra jinni ketgan narsani tomosha qilaman. Lekin men oddiy yo'lda katta bo'lganman-da. Unga hammada ham imkoniyati yo'q. Toshkentda markazda tug'ilib qolishga. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qiyotgan talabalar va O'zbekiston talabalarining o'rtasida qanaqa farq bor? Londonda va Oxfordda men ofitsiant bo'lib ishlaganman. Eng katta pulni men ishlab topardim. Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan tafakkur yo'lida yana birgamiz. Bugungi kitobxonimiz serqirra ijodkor, har bir daqiqasini qadrlaydigan inson Otabek Mahkamov bo'ladilar. Avvalambor assalomu alaykum Otabek. Va alaykum assalom. Vaqtingizni ajratganingiz uchun Yoshlar telekanali nomidan tashakkur aytamiz. Otabek aka, bugungi kunda kitobxonlikka bo'lgan e'tibor jadallik bilan o'sib boryapti. Davlatimiz rahbari tomonidan bir nechta qarorlar tashkil qilindi, qabul qilindi. Xolaversa Vazirlar Mahkamasining milliy dasturi ishlab chiqildi. Biz haqiqatan ham aynan kitobxonlarning avlodidanmiz. Mana shunda demak, mana Cho'lpon, Abdulla Qodiriy kabi buyuk-buyuk insonlarni o'zini qurbon qilishga, hayotlarini qurbon qilishga majbur bo'lgan ulug' zotlarni avlodimiz. Lekin qanchalik munosib avlodimiz yoki yo'qmi, unga hali menimcha tarix baho beradi. Va qarorlar bu albatta juda ham yaxshi, lekin menga ko'proq amal yoqadi. 2018-yil Washington DC'da, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxtida Donald Trumpni taklifiga ko'ra ular borgan paytlarida menga nima yoqqandiki, ular marafon e'lon qilgandilar. Ya'ni har bir rahbar, prezidentdan boshlab to rayon hokimigacha o'zi o'qigan maktabiga minimum 10 ta o'zi yoqtirgan kitobni sovg'a qilish. Shundan keyin men o'zi yozgan kitobimni, hattoki o'sha o'qigan joylarimda birinchi bo'lib taqdimotini o'tkazib, birinchi bo'lib aynan o'sha yerlarni, demak, kutubxonalarga sovg'a qildim. Endi savolingizga yana qaytadigan bo'lsak, yoshlarimizda hozir bu nafaqat O'zbekiston yoshlarida, har butun dunyo yoshlarida bir xil muammo bor. Bu ko'proq biz o'sha telefon va gadjetlarga berilganmiz. Buni yaxshi va yomon tomonlari bor. Shunaqa bir menda ilovalar borki, minglab telefon kitoblar, elektron kitoblar mana telefonimda bemalol mazza qilib, hattoki internet bo'lmasa-da, samolyotda men endi hayotim yarimdan ko'pi samolyotda o'tadi, bilasiz, chunki ota-onam menimcha adashib ismimni Otabek deb qo'yishgan, o'zi Yo'lchivoy deb qo'yish kerak edi. Shuning uchun samolyotda bemalol mana 14 soatlab, 16 soatlab uchaman. Demak, mazza qilib kitob o'qiyman. Telefon bu, demak, ikki tomonlama bo'lgan bir vosita. Bir tomonlama odamni o'ziga qarashli bo'lgan, agarda uni tarbiyasi, madaniyati, ichki falsafasi to'g'ri qo'yilgan bo'lsa ota-onasi tomonidan, demak, u albatta mana shu telefondan nafaqatgina ijtimoiy tarmoqlarda, balkin mana shunda kitoblar o'qigan holda to'g'ri foydalanadi. Agarda odamni tarbiyasida muammo bo'ladigan bo'lsa, demak, uni ichki sterjni bo'lmaydigan bo'lsa, unda milliardta qaror bo'lsa ham, menimcha bu qarorlar unga yordam bermasa kerak deb o'ylayman. Yig'ilishda davlatimiz rahbari ham ta'kidlagandilarda, qaysi farzandni tarbiyalamoqchi bo'lsak, avvalo oilani tarbiyalashimiz kerak. Oilani, demak, tarbiyalash bu juda ham to'g'ri, chunki har xil sharoit bo'ladi. Masalan, atrofdagi har xil faktorlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham bu gap juda ham to'g'ri deb o'ylayman. Bu borada televideniyani roli juda ham katta. Juda ham katta. Hali Stanislavskiy ketgan televideniyani kuchi, hattoki Milliy gvardiyani kuchidan ustun turadi. Nimaga? Chunki televideniya orqali mana shunda kitoblarni o'qish kabi g'oyalarni to'g'ridan to'g'ri bo'lmasa-da, hali da'vat qilmagan holda bo'lsa-da, mashhur odamlar orqali mana shu yerga influencerlarni o'tkazish kerak mana o'rnimga. Ya'ni Instagramda millionlab auditoriyasiga ega bo'lgan va mana shu insonlar qanaqa kitob o'qiganini, nimaga endi mana shu kitob yoqqanini, nimaga bu kitob yoqmaganini aytib berish kerak amaliy tarzda. Bu narsa o'tgan asrda 20-30 yillarda Amerika Qo'shma Shtatlarida ham bo'lgan. Bu buyuk depressiya bo'lgan, juda katta inqiroz bo'lgan va o'sha paytda odamlarni mana shu depressiyadan chiqarish maqsadida davlat nafaqatgina o'sha iqtisodiy
demak, hayotni yaxshilashga, balkim mana shunda ma'naviy va bilim bilan bog'liq bo'lgan hayotni ham yaxshi tomonga o'zgartirishga harakat qilishgan. Gollivudda eng mashhur aktyorlar shundoqana intervyu berayotgan paytda qo'lida tasodifan birorta shu kitob bilan turadi va jurnalistlar kechirasiz, hali mavzudan tashqari qo'lingizda qanaqa kitob? Ha, bumi? Bu Davokovda Lolita kitobi, menga juda ham yoqdi, bilasizmi? Agar o'qimagan bo'lsa, ertagacha tavsiya qilaman. Deb qo'yadi-da. U odamni millionlab odamlar ko'radi-yu butun dunyoda. Tushunyapsizmi? Demak, ham butun kelgan uni muxlislari Nabokov Lolita asarini o'qishni boshlaydi. Mana shunda bu narsani juda ham ehtiyotkorona qilish kerak. Inson oddiy telefondan ham unumli foydalansak bo'ladi. Kimnidir hayoti yoki kimdir qandaydir bir ayollarni deymizmi, erkaklarni noqulay holatlarini ko'rishga juda ishtiyoqimiz balandda, lekin ilmiy masalan tafakkurimizni kengaytiradigan ko'rsatuvlar, lavhalar, roliklarga e'tiborimiz sus. Bunga 3 sabab bor deb o'ylayman. Birinchisi bu o'sha uydagi bo'lgan tarbiya. Ikkinchisi bu ta'limdagi sistema, o'sha ta'lim bilan bog'liq bo'lgan muammolar va uchinchisi bu odamda o'zida ham bo'lish kerak. Chunki individuallik degan narsa bo'lish kerak odamda. Ya'ni okay, hammada ham imkoniyat yo'q. Toshkentning markazida tug'ilib qolishga. Kimdir chekka-chekka qishloqlarda tug'ilishi mumkin, menga o'xshab umuman boshqa shaharda ham tug'ilishi mumkin. Buni muammosi yo'q. Yoki hammani ham imkoniyati yo'qki, zo'r-zo'r xususiy maktablarda o'qishga. Imkoniyati yo'q degansiz. Lekin bolani o'zida bo'lish kerak. Maktabdan chiqib o'qish kerakgan paytimda bir yigit bilan tanishib qolgandim. Surxondaryodamda. Surxondaryoni juda ham chet joydan ekan va ismi Vaqt bo'lgan. Bittiki otibiy manchi biz o'qishga kiramasak kerak edi. Nimaga? Birinchidan qarang, atrofda mana bu yerda abituriyentlar Bentley'da kepti, mana bu yerda Mercedes'da, ana bu yerda Range Rover'da. Biz siz bilan 63-chi avtobusda keldik. Biz kiramasak kerak. Deganda mana rahmatli oyim juda ham yaxshi motivatsiya bergandilar. Aytilaki, har qanday, hattoki juda ham korrupsiyaga bosib ketgan jamiyat va davlatda ham o'qimishli insonlar kerak. Shuning uchun sizlar tayyorgarlikni qilinglar, albatta kirasizlar. U yigit respublikada 2-chi o'rinni olib kirdi, men 5-chi o'rinni olib kirdim. Ko'rib turganingizdek. U yigit endi oxirigacha ishonmaganda o'qishga kirishini va qishloqqa ketib qolgan. Va kelmagan. Unga xat yuborishgan, voy, o'qishga kirdingiz, keling. U yo'da guvoh pochtasi ishlamaganda bu joyda. Oxiri o'qishimizdan komissiya tuzilib, o'sha joyga borishsa, u yerda uylarning hattoki raqami ham bo'lmagan. Shunaqangi chet-chet qishloq ekanda. Zo'r qilibdan uchastkovoy orqali topishgan. Ha, vaqtmi? Paxta teryapti deyishgan. Daliga chiqsa, bitta qo'l bilan paxta teryapti, ikkinchi qo'lida mana shunda kitob. Paxta teryapti, kitob o'qiyapti. Bu yigit poytaxt markazida, kindigida tug'ilmagan. Bu yigit xususiy ingliz maktablariga bormagan. Lekin bu yigit o'zida bo'lgan. Mana shunaqa yigit-qizlarimiz bor. Lekin ularga bo'lgan e'tiborni kuchaytirishimiz kerak va buni oldin aytib o'tganimdek, har bir insonni o'zida bo'lish kerak. Bahona qidirishdan oson narsa yo'q. Bilasizmi, men albatta telefonni jinnisi bo'libman, mazza qilib o'sha telefonni undan ko'ra jinni ketgan narsani tomosha qilaman. Lekin men oddiy yo'lda katta bo'lganman-da. Men chekara joyda tug'ilib qolganman-da. Men yaxshi joyda o'qishga imkoniyat bo'lmagan, ota-onam puli bo'lmagan deb milliardta shunaqa bahona qilsa bo'ladiki, hattoki o'sha savol bergan odam ham uyalib qolishi mumkin. Voy, qana qilib men jur'at etdim bu odamga o'sha savol berishga. Yaqinda menga savol berib qolishdi. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qiydigan talabalar va O'zbekiston talabalari o'rtasida qanaqa farq bor? Juda ham oddiy dedim. Amerikada men dars beraman. Talabaga agarda uy vazifa bergan bo'lsam, ertalabgacha shu kitobni boshdan oxirigacha o'qib chiqishi. U kechasi tungi klubga borganmi? Kechasi mazasi qochib tez yordam chaqirganmi, uch martalab, uni farqi yo'q. Lekin ertalabdan mana shu dars boshlanganda, mana darsimga, birinchi parimga shu kitobni to'liq o'qib, yodlab, esseli yozib keladi. O'zbek talabasi ko'p holatlarda shunaqa bir uzrli sabablar qiladiki, shu deyarli 3-chi jahon urushi boshlamadi. Afsuski, ming bor uzr. Mana shunda bir, demak, qator uzrli sabablar bo'ldi, men qila olmadim. Vazifasi otamlar ham hujratda. Ay, bechoram bekor shu vazifani beribman deb hayotini qiynab qo'yibman deb. Shuni keyinroq bersam bo'lmaydimi? Shuning uchun ham bahona qidirishdan oson bo'lgan narsa yo'q. Biz qanchalik bahona qidirish sistemasidan uzoqlashsak,
qanchalik o'zimizda mana shu kitoblarga bo'lgan e'tibor agar kuchaymasa va qanchalik biz mana shu jamiyatda o'zimizni munosib o'rnimizni qidirib topishga intilmasak, bizga hech qaysi qaror, hech qaysi eng zo'r maktab va eng zo'r davlat va xususiy universitetlar yordam bera olmaydi. Odam o'zida bo'lishi kerak. Lekin biz siz bilan mana shunda yigit-qizlarimizga yordam bera olamiz. Mana shu televideniya orqali. Bunda onlayn deb aytganimdek, televideniyaning kuchi hamisha bo'lgan. Bor, bo'ladi ham. Ko'pchilik o'ylaydiki, mana endi mana YouTube davri, hozir televideniya yo'q ketsa kerak deyishadi. Nimaga bo'lmasam, Coca-Cola kabi qolaversa, Mercedes-Benz kabi katta-katta kompaniyalar reklamani televideniyaga berishadi. Nimaga? To'liq televideniyaga bermasa ham bo'lardi-yu. Men Amerikada yashayman, hamma reklamani ko'raman, CNN, CNBC, CBS, hamma kanallardan mana shu katta-katta kompaniyalar reklamasi chiqadi. Nimaga? Xalq ko'radi. Amerikada ham, O'zbekistonda ham, butun dunyoda ham ko'ryaptimi? Demak, shunaqa ko'rsatuvlar qilish kerakki, mana shunda kitoblarga bo'lgan qiziqish ularda bo'lmagan bo'lsa ham oilada, lekin uyg'onishi shart. Buni qilmaydigan bo'lsak, bizni bilmadim nimalar kutyapti. Chunki zamon juda ham rivojlanyapti. Mana men Xitoyga yaqinda borib keldim, Yaponiyaga, Koreyaga borib keldim. U yerdagi yoshlar har qanday mavzuda gaplashsiz bo'ladi. Har qanday mavzuda. Tug'ilishidan boshlanib, ota-onasi, demak, biz ota-onamiz qilgan narsani qilyapti. Men 5 yoshimdan agarda o'qish o'rgangan bo'lsam, oyim bizga har oyiga bibliografiya qilib berardilar. Bu oyi mana shu kitob o'qiysan, kitob o'qib o'lgandan keyin maza qilib kelamiz mana shu kitobni oyim bilan muhokama qilardik. Bundan zo'r narsa yo'q. Ota-ona agarda o'zi o'qimaydigan bo'lsa, u kitob lekin o'qi deydigan bo'lsa, unda foydasi yo'q. Nyu-Yorkda yashayman va u yerda ko'plab vatandoshlarimiz Uber degan kompaniya bor, ya'ni taksi haydashadi. Dediki, shu qatta behayroman dedi. O'g'limi deb, qizimi deb shu yerga butun ishimni tashab O'zbekistonda zo'r lavozimlarda ishlagandim. Shu yerga kelib, men taksilik qilib yuribman, o'qib qilsam o'qimaydi dedi. Aka, o'zingiz o'qimayapsizmi? Yo'q, dedim, o'qimaydi bolangiz. Shu ingliz tilini ham o'rganmayapti, Amerikada yashab turib o'g'lim dedi. Ha, o'zingiz 10 yildan beri, 15 yildan beri yashab, Amerikada ishlamasam, salom va xayr deb bilasizmi ingliz tilida? Yo'q, men miyamga o'zi kirmaydi. Siz miyangizga kirmasa, demak farzandingiz ham miyasiga kirmaydi. Ota-ona o'zini farzandi uchun agar namuna bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha tilni kerak bo'lsa, birgalikda o'rganish kerak. Biz oyim bilan birgalikda fransuz tilini, ingliz tilini birga o'rganganmiz. Birga o'tirib, muhokamalar qilib, tushunmagan joyimiz bir-birimizga tushuntirib. Ota-ona eng yaqin do'st. Ota-onadan yaqin do'st bu dunyoda yo'q. Men do'stlarim xafa bo'lishmasin. Bu haqiqat. Ya'ni birinchi ko'z ochib o'rnak oladigan va sizdan ularga hech narsa kerak emas. Va har qanday eng og'ir vaziyatga tushib qolgan paytingizda aynan o'sha rayonni ishlab oladi. Eng qadrdon do'stlaringiz bo'lsa albatta yaxshi, lekin bu mening shaxsiy fikrim, mana hamma gapirayotgan gapim bu 700% li demak haqiqat emas. Bu mening hammasi mening subyektiv fikrlarim. Men shuni deb o'ylayman. Demakki, ma'naviyatimiz, ma'rifatimiz biz nima deydi, ko'nglimizni to'ldiradigan darajada emas-da, hech birimizni, ya'ni, to'g'rimi? Dunyo ko'rgan insonsiz-da, o'tdim, u yerlarning madaniyatini ham bilasiz, qadriyatlarini, urf-odatlarini bilasiz. Endi albatta, ma'naviyat ham, madaniyat ham, ma'rifat ham kerak, busiz rivojlanish ham bo'lmasa kerak-ku. Lekin men shunday bir fikrda tarafdormanki, odamda kitoblarga qolaversa o'zini yo'nalishiga, o'zini demak ishiga bo'lgan munosabat mas'uliyatni his qilmasa ma'naviyat ham ma'rifat ham foyda bermaydi. Bermaydi. Umuman. Mas'uliyatda gap ko'p. Mas'uliyat esa oddiy bir o'sha kichkinaligidan shakllanadigan narsa. Mana ko'plab odamlar, ayniqsa boy odamlar bolasini hali xususiy bog'chalarga bermoqchi bo'ladi. Men bolam shu bolam shu yerga bersam nimani o'rganadi? Nimani biladi? Shu tilni o'rganadi. Ha, yaxshi. Lekin mana Yaponiya bog'chalarida bo'ldim va o'sha Yaponiya bog'chalaridagi narsani O'zbekistonning eng zo'r, eng manaman degan xususiy bog'chalarida ko'rmadim. Ya'ni kirib borgan paytingizda bolajonlarni o'sha poyavzallari shu har xil holatda turibdi. Bu qo'rqinchli emas albatta. Lekin Yaponiyada har bir bolajon kirib kelgan paytda o'zini poyavzalini shunaqini chekiga solib, agarda kimnikidir qish qing'irib o'tirgan bo'lsa, o'shani ham to'g'rilab qo'yadi. Mana shu narsadan boshlan, bu ham mas'uliyatda. Bu yotmaslik kerak bu. Demak, o'sha poyavzalar butun xonada.
vaziyatda nima bizda so'z erkinligi yo'qmi? Bor. So'z erkinligi bu shunaqa narsaki, hamma joyda xohlagan joyimda xohlagan narsamni bemalol gapirishim mumkin degani emas. Har bir gapimga javob berishim kerak degani. Mana bu kitob jinni chekka menga yoqmadi. Deyish bu so'z erkinligi emas. Bu kitob menga yoqmadi chunki birinchi sabab, ikkinchi sabab, uchinchi sabab. Mana shu so'z erkinligi. Tushunyapsizmi? O'tgan asrda 20-30 yillarda Amerika Qo'shma Shtatlarining Oliy sudining raisi Oliver Wendell Holmes ikkinchini shunday yaxshi gap bo'lgan. So'z erkinligi birinchi o'rinda bu mas'uliyat va javobgarlik. Tasavvur qiling dedim. Oliver Wendell Holmes ikkinchi to'liq mana kinoteatrda odam to'la va u yerda birorta odam, bitta odam shu narsani xohlab qoldiki, voydat yong'in qutqaringlar, yordam beringlar deb qichqirishi. Chunki unda so'z erkinligi-ku, xohlagan narsasini gapirsa bo'ladi-ku, erkin davlatda-ku. Shunaqa narsani aytsa nima boshlanadi? Atrofda panika. Hattoki qurbonlar ham bo'lishi mumkin. Ha, demak mumkin emas bunaqa narsalarni gapirish, nima mumkin emas. Bu demak mana shu so'z erkinligimiz cheklovmi? Yo'q. Bu mas'uliyat va javobgarlik. Nimani qayerda gapira olishni bilish kerak va javobgarlikni his etish kerak. Shuning uchun ham qachonki biz mana shu javobgarlikni his qilsak, har bir gapirgan gapimizga, har bir qiladigan harakatimizga shundagina ma'naviyat, ma'rifat va madaniyat kelishi mumkin deb o'ylayman. Javobgarlikni his qilmagan jamiyatda kelajak bo'lmaydi. O'z haqqlarimizni juda yaxshi bilamiz, lekin shunga yarasha demak, javobgarlik qolaversa shunga yarasha mas'uliyatimizni ham unutib qo'ymasligimiz kerak deb o'ylayman. Bitta misolda mana samolyotga kelyapman. Samolyot pastga qarab tushib boshladi. E'lon qildi kapitan. Aytdiki, 5 daqiqadan keyin hojatxonalar yopiladi va xizmatlar to'xtatiladi. Iltimos, o'z demak, kamaringizni taqvoling va o'rningizdan turmang. 5 daqiqadan keyin hammasi to'xtaladi desa, 10 yoki 15 daqiqadan keyin bir yigit turdi-da, shunda ketyapti hojatxonaga qarab. Stewardessa aytibdiki, iltimos joyingizga o'tiring, e'lon qilindi-yu. Nima qilibdi e'lon qilgan bo'lsa? Men xohlayman borish. Nima qilibdi? Shunda o'tib ketdi, turtib. Mana sizga ma'naviyat, mana sizga madaniyat, mana sizga ma'rifat. Bu narsa, bu qoida nima uchun qilingan? Bizning xavfsizligimiz uchun. Bu narsani stewardessa o'zi xohlaganligi uchun emas. Kema kapitani bu narsani shaxsiy bir o'zining xohishidan emas. Bu narsa bizning xavfsizligimiz. Otabek, juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Ayniqsa masalan, o'zimga ham juda qiziqarli ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Bu omadli bo'lish barchaga yuqsin. Harakatimiz bilan qaysidir bir sohada vakili bo'lmaylik, shu jamiyatga hissamizni qo'shishda davom etaylik. Sizni ko'rganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Ishlaringizga rivoj tilayman. Hech ham xafsalangiz pir bo'lmasin. O'sha kasbimizga nisbatan agarda hurmat bo'lmaguncha qanaqa kasb bo'lishdan qat'i nazar, jurnalistikami, farroshlikmi, o'sha kasbga nisbatan bundan oldin biz aytgan mas'uliyat va avvalambor hurmat bo'lmasa, ko'pchilik masalan, ayniqsa O'zbekistonda o'sha ofitsiant bo'lib ishlashadi va mana shu ishni kabilasan qara qarashadi. Tez pul qilaman va tez ketaman. Va shunga yarasha, demak, ular juda ham kam pul topishadi. Shunga yarasha ularga bo'lgan hurmat ham ofitsiant degan narsa bu unchalik bir hurmatga sazovor bo'lgan kasb emas. Lekin men yashagan Amerikada bu hattoki oddiy kafechalarda ham ofitsiantlar ba'zida shunaqa katta pul topishadiki, nimaga? Chunki mana shu kasbga ularda hurmat va e'tibor bor. Kelgan odamni xuddi uyiga kelgan mehmondek kutib oladi, muomala bilan, madaniyat bilan. Mana shuni men ofitsiant bo'lib ishlaganman. Los-Anjelesda, Londonda va Oxfordda men ofitsiant bo'lib ishlaganman. Eng katta pulni men ishlab topardim. Hamma hayron qara qilib, muomala madaniyati. Chunki va o'z kasbingizni sevishingiz kerak. O'z kasbingizni sevmaguncha, axir mana shu kasbdan siz qora qozoningiz qaynayaptimi? Demak, bor vujudingizni mana shu kasbingizga berishingiz kerak. Va albatta natijasi zo'r bo'ladi. Lekin kasbga bo'lgan munosabat va hurmat bo'lishi kerak. Buning uchun o'sha sizni deylik unchalik yaxshi bo'lgan balkim rahbar bo'lishi mumkin sizda yoki qanaqadir bir kasbdoshingiz. Siz o'z ishingizni a'lo darajada qilavering. Va mana shunda haligi tashqi bo'lmag'ur bo'lgan faktorlarga e'tibor qilmagan holda ko'rasiz. Albatta jamiyatda o'z munosib o'rningizni topasiz. Konfutsiy nima degan? Sen o'z ishingni zo'r qilgin, hurmat va mashhurlik seni
o'zi topib oladi.